Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun mikologiya fanidan 10-chi mavzu yuksak zamburug'larning nomenklaturasi va sistematikasi. Ascomycota filumi mavzusi bilan tanishamiz. Mavzu bo'yicha reja tuzilgan. 1-chi, umumiy ma'lumotlar. 2-chi, ascomycetlarning tarqalishi va ahamiyati. 3-chi, ascomycetlarning umumiy belgilari. 4-chi, ascomycetlarning vegetativ organlari. 5-chi, ascomycetlarning nojinsiy va jinsiy ko'payishi. Umumiy belgilar, umumiy ma'lumotlar haqida gaplashamiz. Ascomycota filumi tarkibiga leshaynik hosil qiluvchi ascomycetlar bilan birga hisoblaganda fanga ma'lum bo'lgan barcha zamburug'larning salkam 50% asosan ascomycetlardan kelib chiqqan Dendromycetes guruhi bilan birga hisoblaganda esa bu filumga barcha zamburug'larning 3dan 2 qismidan ko'pi kiradi. Yuksak zamburug'larning Ascomycota va Basidiomycota filumlari namoyandalarining ko'p belgilari, jumladan mitseliylari har xil bo'lishi, rivojlanish siklida dikariotik fazalar mavjudligi, sporalar hosil bo'lishida Plektinhima to'qimalaridan tashkil topgan tuzilmalari, kanidiyalar va ba'zan murakkab tarqalish sistemalari ular uchun umumiydir. Bu ikki filumning ajdodlari umumiy ekanligi haqidagi mavjud bo'lgan dalillar soni kun sayin oshmoqda. Ascomycetlarning boshqa barcha zamburug'lardan ajratib turuvchi asosiy belgisi jinsiy ko'payishi mavjud bo'lgan turlarda jinsiy jarayon natijasida ask yoki xaltacha deb ataladigan hujayra va uning ichki qismi bo'lib bo'linib ketishi natijasida kariogamiya va meiyoz jarayonlaridan keyin askosporalar hosil bo'lishidir. Odatda bitta ask ichida 8ta askospora bo'ladi, ammo ba'zan ularning soni bittadan 1000tagacha yoki undan ham ko'proq bo'lishi mumkin. Mitsilial ascomycetlarning mitsiliyasida yaxshi shakllangan hujayra devorchalari, oddiy teshikli septalari va hujayralarida to'q tusli, dumaloq, to'g'ri to'rtburchakli yoki geksagonal 6burchakli shakllı Voronin tanachalari mavjud bo'ladi. Leshaynik hosil qiluvchi ascomycetlarning konsentrik tanachalari bor. Ascomycetlarning tarqalishi va ahamiyati haqida gaplashadigan bo'lsak, ascomycetlarning tarqalishi va ahamiyati. Dunyoda tarqalishi bo'yicha ascomycetlar eukariot organizmlarning boshqa guruhlari bilan raqobat qila oladi. Ularning ko'p turlari ma'lum, ammo hali fan tomonidan kashf etilmagan turlari ham kam emas. Buning sabablari mikroskopik o'lchamlari tufayli ko'p turlari yaqqol ko'zga tashlanmasligi, sporalash organlarining rivojlanish mavsumiga bog'liq bo'lishi, zamburug' efemer shaklida hayot kechirishi, fitopatogen ascomycetlar jinsiy ko'payish a'zolarini faqat xo'jayin o'simlik nobud bo'lganidan keyin hosil qilishi va ularning askosporalari keyingi bahorda yetilishi va boshqalar bo'lishi mumkin. Ko'p ascomycetlar go'ngda va har xil hayvonlarning ekskrementlarida, o'simliklarning yog'ochlari va lignin qismlarida, ildizlari, poyalari va barglarida, tuproqda, o'simlik va hayvonlar qoldiqlarida yashaydi. Undan tashqari o'simlik ildizlari bilan mikoriza hosil qiluvchi, o'simliklarda endofit holda yashovchi, yashil suv o'tlari va sianobakteriyalar bilan simbioz holatida yashovchi leshaniklar ko'p ascomycetlar turlari mavjud. Leshaniklar zamburug'lar bilan suv o'tlari orasida simbioz munosabatlari vositasida hosil bo'ladigan mustaqil organizmlar bo'lib, ularning taxminan 13500ta turi bayon qilingan. Barcha leshanik hosil qiluvchi zamburug'larning taxminan 96% ascomycetlar ekanligi va bu turlar barcha
askamitsitlarning taxminan 46% ni tashkil qilishi aniqlangan. Askamitsitlar chuchuk va dengiz, okean suvlarida ham keng tarqalgan. Ular har xil organik birikmalarda, saprotrof yoki har xil o'simlik va hayvonlarda parazit sifatida hayot kechiradi. Bir qator askamitsitlar issiqqonli sut emizuvchi hayvonlar va insonlarda muhim xavfli kasalliklarni qo'zg'atuvchilaridir. Bu zamburug'lar hayvonlar va insonlarning teri, tirnoq, soch, nafas olish yo'llari, o'pka va boshqa ko'p ichki a'zolarda har xil kasalliklarni qo'zg'atadi. Askamitsitlarning ko'p turlari hasharotlarning parazitlaridir va ularning ba'zilari, masalan, Bioveria, Metrorhizin va Fusarium turlari zararlı hasharotlarga qarshi biologik kurash vositalari sifatida qo'llash uchun tadqiq qilinadi. Askamitsit zamburug'larga mansub bo'lgan achitqi zamburug' drojjalarning fermentativ faoliyatidan non va boshqa xamirdan tayyorlanadigan mahsulotlar, spirtli ichimliklar ishlab chiqarishda foydalaniladi. Umuman, askamitsitlardan sanoatda ularning ko'p o'nlab muhim ikkilamchi metabolitlarini, masalan, organik kislotalari, alkaloidlari va antibiotiklarini biosintez yordamida olishda qo'llaniladi. Askamitsitlar toksik alkaloidlar va mikotoksinlarni sintez qiladi. Bu haqda ba'zi ma'lumotlar ushbu qo'llanmaning kirish qismida keltirilgan. Masalan, Claviceps purpurea askamitsit zamburug'i javdar va boshqa g'alla ekinlarining boshoqlari ichiga mitsiliylar bilan singib kirib, don o'rniga tarkibida kuchli alkaloidlar bo'lgan shoxsimon skleroci, gorokosov, qora kosov yoki qora kuyalarni hosil qiladi. Tarkibida bu skleroziylarning alkaloidlari mavjud bo'lgan xashak yoki non bilan oziqlanish hayvonlar yoki insonlarning o'limiga sabab bo'lishi mumkin. Ammo ushbu alkaloidlarni to'g'ri usul bilan va to'g'ri dozalarda ishlatib, ulardan meditsinada dori sifatida foydalanilishadi. Askamitsitlarning umumiy belgilari. Zigamitsitlar kabi askamitsitlarning ham ikkita aniq reproduktiv fazalari, bosqichlari bo'lib, bulardan biri oldinroq tavsiflangan asklar va askasporalar hosil bo'lishi bilan yakunlanadigan jinsiy ko'payish fazasi va ikkinchisi ayni mitseliyada va har xil vaqtlarda sporalar hosil bo'lishi bilan yakunlanadigan nojinsiy ko'payish fazasidir. Ammo zigamitsitlardan farqli o'laroq askamitsitlarning sistematikasi faqat ularning jinsiy ko'payish organlarining tuzilishiga asoslangan. Ba'zi askamitsitlarning faqat jinsiy ko'payish fazasi mavjud. Shu bilan birga juda ko'p boshqa askamitsitlarning faqat nojinsiy ko'payish bosqichi mavjud. Shu sababdan ularning askamitsitlar sistematikasidagi haqiqiy o'rnini aniqlash qiyin. Bunday turlar ilgaridan detromikota yoki fungi imperfecti deb atalgan. Sun'iy yaratilgan guruhlarda jamlashtirilgan. Bu guruh anamorfoz zamburug'lar, anamorfik fungi, filumi deb ham ataladi. Askamitsitlarning vegetativ organlari. Askamitsitlarning vegetativ bosqichlari bir hujayrali mitseliy shakli yoki dimorfik bo'lishi mumkin. Gifali askamitsitlarning hujayra qobig'i tarkibining ko'p qismi xitindan tashkil topgan. Ba'zi kam sonli turlarning hujayra qobig'ida selluloza ham topilgan. Achitqi zamburug'lari Saccharomyces mikitalis tartibi turlari
ning hujayra qobig'ida asosan mannalar va beta 1 3 va beta 1 6 glukanlar hamda kurtaklari chandiqlarida juda kam miqdorlarda xitin mavjud. Bu belgi bo'yicha Arxia askomitsitlar boshqa askomitsitlardan farq qiladi, chunki ularning faqat bir necha turkumlari tafrina, protomitsis, turlarning hujayra qobiqlarida xitinning juda kam miqdorlarda mavjudligi aniqlangan. Askomitsit va bazidiomitsitlarning droje yoki mitsilial vegetativ shakllarini yorug'lik va transmissiv elektron mikroskopiya yordamida aniqlanadigan belgilari hujayra devorchalarining tuzilishi, gifa hujayralarida septalar rivojlanishi, septalarning mikro teshikchalari, septa teshikchalarining tiqinlari va voronin tanachalari mavjudligi asosida ajratish mumkin. Askomitsitlarning mitsilisi ko'p hujayrali va hujayralar asosan monokariotik, bir yadroli, ammo ko'p yadroli mitsililar ham uchraydi. Yadrolar septa teshikchalari orqali gifaning bir hujayrasidan boshqasiga o'tishi mumkin va bu gitrokarioz hosil bo'lishi hamda paraseksual jarayon bo'lishi uchun muhim. Askomitsitlarning nojinsiy ko'payishi jarayonida zamburug' turi va atrof muhitning ekologik sharoitlari bilan bog'liq holda hujayralar bo'linishi, gifalar fragmentlariga bo'linishi, xlamidiya sporalar yoki kanidiyalar hosil bo'lishi mumkin. Askomitsitlarning rivojlanish siklida kanidiyalar vositasida amalga oshadigan nojinsiy ko'payish katta ahamiyatga ega. Kanidiyalar gaploid mitsiliyadagi tuzilishi har xil bo'lgan kanidiya foralarda egzogen usulda hosil bo'ladi. Kanidiya foralar mitsiliyada yakka yoki karemiya va yostiqchi sporodoksilar bir-biriga chirmashib, tutashib o'sgan gifalar ustida zich qatlam lojilar ustida yoxud shar yoki nok shakli ustida teshikchali tuzilma piknidiyalarning ichida joylanishi mumkin. Askomitsitlar bazidiomitsitlarning jinsiy ko'payishi bosqichini, teleomorfa jinssiz ko'payish bosqichini, anamorfa to'la organizmni esa galomorfa deb atashadi. Odatda kanidiyalar tirik o'simliklarda, askosporalar esa ko'pincha nobud bo'lgan o'simliklarda yoki ularning ayrim qismlarida o'suv davri oxirida yoki zamburug' qishlashidan keyin hosil bo'ladi. Ba'zi askomitsitlarda kanidial bosqich topilmagan bo'lishi yoki butunlay rivojlanmasligi, boshqalarda esa asosiy o'rin egallashi askomitsit bosqichi kam hollarda rivojlanishi mumkin. Bu filmning ayrim guruhlarida jinsiy jarayon juda kam uchraydi. Bunday turlar tabiatda ko'pincha kanidial bosqichda uchraydi. Ayni shu sababdan BNHK askomitsitlarning askomitsit bosqichi teleomorfalarning nomlari bilan bir qatorda ularning kanidial bosqichlari anamorfalari uchun ham mustaqil nomlar berishga ruxsat qilingan. Askomitsitlarning jinsiy ko'payishi yuqorida ta'kidlanganidek, askomitsitlarni boshqa barcha zamburug'lardan ajratuvchi belgi ularning jinsiy jarayonining mahsullari, ya'ni asklar va askosporalardir. Askomitsitlarning jinsiy jarayonida bitta hujayradagi bir-biriga mos keladigan ikkita yadro, ya'ni otalik va onalik yadrolar quyidagi
to'rt usulning biri vositasida qo'shiladi. Birinchi, morfologiyasi bir xil bo'lgan ikkita gametangi uchlari qo'shiladi va hosil bo'lgan hujayradan ask rivojlanadi. Ko'p turlarda dikariotik faza juda qisqa, chunki plazmogoniyadan keyin tezda kariogamiya bo'ladi. Ko'pchiligi bir hujayrali bo'lgan achitqi zamburug'larning vegetativ hujayralari gametangi sifatida faoliyat ko'rsatadi va hosil bo'lgan zigota bevosita askga aylanadi. Bazı türler morfologiyasi har xil bo'lgan bir yoki ko'p hujayrali gametangilar hosil qiladi. Onalik gametangi askagon, otalik gametangi anteridi deb ataladi. Askagondan trixogina deb ataladigan o'sma gifa o'sib chiqadi va uni anteridiga ulaydi. Anteridining yadrolari trixogina orqali askagonga oqib o'tadi. Askagonda otalik va onalik yadrolar ikkitadan juft dikarion bo'lib yashashadi. Keyin askagondan askagen gifalar o'sib chiqadi va alohida gifalar uchida ilmoq usulida asklar hosil bo'ladi. 3-chi, ba'zi turlarda spermatizatsiya jarayoni yuz beradi. Bunda bitta otalik hujayra onalik qabul qiluvchi a'zosi trixogina yoki vegetativ gifa va birikadi va uning tarkibi qabul qiluvchi gifaga o'tadi. Otalik yadrosi yoki a'zosida hasharotlar, shamol yoki suv, yomg'ir tomchilari vositasida tushadi. Otalik hujayra faoliyatini spermatsiylar, mikrokanidiyalar yoki kanidiyalar bajarishi mumkin. Spermatsiylar kichik shar yoki uzunchoq shakli bir yadroli otalik hujayralari bo'lib, ular murtak gifa hosil qilib o'sa olmaydi. Spermatsiylar mitsilida yoki spermogoniy deb ataluvchi tuzilmalarda hosil bo'ladi. Mikrokanidiyalar o'lchami kichik kanidiyalar bo'lib, ular spermatsiya funksiyasini bajarishi mumkin. Ammo ular murtak gifa va keyin mitsili hosil qilib ham o'sa oladi. Mana askamitsitlarning jinsiy jarayoni va asklar rivojlanishi ko'rsatilgan. Bu yerda mana yosh askni rivojlanishi ko'rsatilgan birinchi. Mana yadrolar juftliklar hosil qilishi ko'rsatilgan mana yadro juftligi. Yadrolar konjugatsion bo'linish mitoz jarayoni. Diploid yadro hosil bo'lishi, zigota, aska sporalarning shakllanishi to'liq mana bu yerda ko'rsatilgan. Mana shunda jarayonlardan o'tadi. Aska mitsitlarning rivojlanish sikli. Aska spora bir yoki bir necha murtak gifa hosil qilib o'sishdan va mitsili hosil bo'lishdan boshlanadi. Sporalarning yadrosi murtak gifaga o'tadi. Bir necha marta bo'linadi va hosil bo'lgan yadrolar rivojlanayotgan gifalarda tarqaladi. Gifalar o'sib boshlaganidan keyin ko'p vaqt o'tmasdan ularda hosil bo'ladigan septalar gifalarni bir yadroli monokariotik hujayralarga bo'ladi va gifalar shoxlanib o'sishni boshlaydi. Tez va kuchli o'sayotgan mitsilida kanidiyalar deyarli darhol hosil bo'la boshlaydi. Kanidiyalar hosil bo'lishi tarqalib yangi mitsili hosil qilishi va zamburug' tarqalishi butun mavsum davomida kuzatilishi mumkin. Kanidiyalar katta tezlikda va bir mavsumda juda ko'p miqdorlarda hosil bo'ladi. Ularning har biridan chiqqan mitsilining barcha belgilari askosporadan birlamchi hosil bo'lgan mitsilinniki bilan bir xil bo'ladi. Rivojlanish siklining muayyan bosqichida va ob-havo sharoitlari qulay bo'lganida kanidiyalar hosil bo'lish jarayoni to'xtaydi va mitsilida bir qator fiziologik o'zgarishlar bo'lib, ular jinsiy jarayon boshlanishini ta'minlaydi. Buning uchun
tallik turlarda ikkinchi jinsli mitsili bo'lishi shart. Aska mitsitlar har xil va ularning barchasi uchun tipik rivojlanish sikli mavjud emas. Peronema umfalades turining jinsiy jarayoni yuqorida matnda va yosh asklarda ikkita yadro qo'shilib diploid yadro hosil bo'ladi va zamburug'ning dikariotik fazasi tugallanadi. Diploid yadroli ask uzunasiga va eniga o'sadi. Yadro meyoz usulida bo'linadi. Hosil bo'lgan 4 ta diploid yadro mitoz usuli bilan bo'linadi va 8 ta yadro hosil bo'ladi. Aska sporalar yakka-yakka yoki guruhlarda hosil bo'lishi mumkin. Ular substrat ustida bo'lishi yoki uning ichida rivojlanib, epidermisni teshib tashqariga ochilishi yoxud substrat ichida chuqur joylashishi mumkin. Ba'zi haqiqiy qobiqli askosporalar stroma ichida hosil bo'ladi. Stroma faqat zamburug' to'qimalaridan yoki ba'zi fitopatogen turlarda ham zamburug' ham xo'jayin o'simlik to'qimalaridan tuzilgan bo'lishi mumkin. Amaliyotda buni aniqlash muammoga aylanadi. Chunki stroma ichida joylashgan askosporalar o'simlik qobig'i tashqarisiga faqat 3 qismlaridagi sal bo'rtiq shakllik kichik og'izchalari, teshikchalar bilan chiqadi. Ularni tadqiq qilish uchun o'simlik qismlaridan kesmalar tayyorlash talab qilinadi. Aska mitsitlar va bazidiya mitsitlarning meva tanachalari ichida giminial qatlamda aska sporalardan tashqari parafiza, epitsi, perifiza, apikal parafiza va soxta parafizalar deb ataluvchi steril tuzilmalar ham mavjud bo'lishi yoki bo'lmasligi mumkin. Parafizalar gimini, ayniqsa aska mitsitlar giminiyasi va xaltachalar orasida joylashgan ipsimon uzunchoq yoki to'qmoq shakllı shoxlangan yoki ko'pincha shoxlanmagan steril gifalar bo'lib, ular aska karp asosidan o'sib chiqadi. Ular septalangan yoki septalanmagan bo'lishi mumkin. Parafizalar gimeniyada erkin joylashadi, faqat ba'zi diskomitsit zamburug'larda 3 qismlari bilan qo'shilib asklar ustida epitsi deb ataladigan qattiq qatlam hosil qiladi. Aska mitsitlarining taksonomiyasi. Aska mitsitlarining klassifikatsiyasi keyingi vaqtlarda qaytadan ko'rilmoqda va sistematikasining barcha qismlari munozaralarga sabab bo'lmoqda. Ularning filogenetik yoki unga yaqin bo'lgan sistematikasini yaratish uchun ma'lumotlar, ayniqsa molekulyar genetik analizlarning natijalari yetarli emas deb hisoblanadi. Shu sababdan molekulyar genetik tadqiqotlar faol davom ettirilmoqda. Aska mitsitlar sistematikasi hali to'la shakllanmaganligi sababli bu zamburug'lar bilan ishlashni osonlashtirish uchun vaqtinchalik ishchi sistematikalardan foydalaniladi. Shunday sistemalardan keng tarqalganlariga ko'ra Aska mikota filumi quyidagi taksonlarga bo'linadi. Arxeo aska mitsitlar, haqiqiy aska mitsitlar va lokal aska mitsitlar sinfi hamda achchiq zamburug'li drojalar tartibi. Umuman mavzu bo'yicha ma'lumotlar shulardan iborat. Qo'shimcha ma'lumotlarni mikologiya o'quv uslubiy majmuasidan, boshqa adabiyotlardan olishingiz mumkin va bilimingizni yanada chuqurlashtirish imkoningiz mavjud. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' va salomat bo'lingizlar.